Ketdi. Assalomu alaykum. Bitta so'rayman, bersa oldim. Ha, bugun chiqmabdi endi. Oldi aylanib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Aka, qoralar nechi pul ekan aka? Ikkovi 1 million kami. 1 million kami bor ekan. So'ch urug' aka bular, ha? Ha, bittasi qorasach o'zi. So'ch urug' 1 million kami bor ekan. Meni o'zim olmay katta. Yo'q, siz olib olman. Oqlar sotib yubordingizmi? Oqlarni o setga tashlab qo'ydim. Telefon nomeringiz aka? 90 543 07 07. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. Bular kimdan ekan? Kimdan ekan bular? Narxlari qanaqa ekan aka? 800 mingdan. 800 jupiga. Yo, donasiga 800 ming so'mdan qizlar akalar. Bittasi 150 ming. O, bittasi 150 ming so'm kichkinasi ekan. Aka, telefon nomeringiz aka? 91 284 82 90 aloqaga chiqaverasizlar. Sharixonni holdan bozordamiz. Bular sizdanmi aka? Egasi yo'q aka, amso'r qilib ko'raman ekan. 500 ming so'm aka, ikkita bola, uchta bolasi bor. Bular sizdanmi aka? Birinchi Qo'sh partiya qizillar. bolalari, Nechi pul deyapsiz aka bular? ikkinchi partiya bolasi, uchinchi partiya uch ishlayapti. Bular jupmi aka bular? 3 million. Kami bor. Oqlarchi? Oq ham 3 million kami bor. Mana akalar, kapitallar ko'raverasizlar mana. Telefon nomeringiz aka? 90lik 383 53 23 akamiz aloqaga chiqaverasizlar. Bu ham juft sotaman sher. Suyuqlardan aka. Chiqib olasizlar. Aka, sizdan bular aka? Narxlari qanaqa aka qo'shto'lardi? Narxlar qo'shniqlar aka 400 mingdan. 400 mingdan. Aka, to'larchi aka? Jup-jup aka, qo'shniqlar jupa juplangan. Aka 400 ming, 500 mingdan. Jupiga. Jupini qancha deyapsan? 100 dollar. Mo'l aytyapsizmi 100 dollar deb? Mana mana 100 dollar deyapti mana. Kapital zot narsa ekan. Telefon nomeringiz aka? Yo'q aka, o'zi mashq xolos tugatib ketdilar. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Uch bolalar nechi puldan aka? Uch bola 50 mingdan. 50 mingdan. Mana arzon kapital so'raganlar. Bu ham siznikimi? Bu ham bizniki. Telefon nomeringiz aka? Joningiz sog' bo'lsin aka. Bular kimdan aka? Egalarni yaxshi ketdi. Egasi yo'q aka. Sizdan bular aka? Uchiryapsizmi aka bularni? Uchma, bola uchma. Narxlari qanaqa aka? 300 ming deyapman. Jupini 40 ming. 40 ming so'm aka. Uchirgan, arzon so'rayotganlar. Aka, telefon nomeringiz aka, uyda ham bormi aka? Nomeringiz aka, telefon nomeringiz. 99lik 99lik 042 042 99 59. 99 59. Uchirash sotaverasiz, uchirib beraman. Akaga aloqaga chiqaverasizlar mana. Sharixondamiz, Xollandbek bozorida. Qoppon kim sotyapti? Mana bizdan qop. Nechi puldan aka qopponlar? Narigilari 50 mingdan. Mola 50 mingdan ekan. Shilankasi bor ekan. Bularchi? Bular 40 mingdan ekan. Telefon nomeringizni tog'a YouTube'ga qo'yib qo'yamiz. Egasi yo'qmi? Egasi yo'q. Bunday bozorda ham bari yalang-oyoq bosib ketdi. Tojiga sotyapsizmi? Oqlar jup-jupmi? Ha, jup. Jup qanaqa ekan narxi bularni, tog'a? Nar bilan Mana kaptar ko'rib olinglar, mana zot narsalar mana. Kommentariya yozyapsizlar, aytib ketmayapsiz, ta'rif berib ketmayapsiz deyapsiz mana. Bu Andijon zot kaptarga ta'rif berish keragi yo'qda o'zi. Tushunmagan odam ham shuni qarab turib biladi kaptar nimaligini. Narxlari jupi. 2,5 million. 2,5 kami bor. Kami bor. Narlar 800 dan kami bor. Narlari 800 dan kami bor. Telefon nomeringiz? 94 94 388 40 57. Moshina olgan aloqaga chiqib olasizlar. Bu kimdan aka bu? Aka sizdanmi aka bular? Narxlari qanaqa aka? Jutmi aka o'g'lar? 500 ming. Uchirganmisiz aka bular? Uchyaptimi bular? Uchyaptimi? Narini uchirgan ekan xolos. Qoralarchi aka? Qoralar ham 500 ming. Qizil hakkachi? Aka. Telefon nomeringiz aka? Telefon nomeringiz. Aka indi. Buni olavering, 25 mingga aniq moda deyapti. Odatda obzor qilish qiyinda pastda gaplarlar. Kimdan akam bu? Kimdan akam bu? Aka aka jupmi bor oqlar? Narxlari qanaqa ekan aka? 800 ming beravering aka. Dona 800 mingdan. Kishiga o'yiniga garantiya 100% aka. Uchini ber aka, men YouTube'ga qo'yibman, uchini beraverasiz aka. 100% garantiya. Xohlaganingizga qo'yib. Qizil hakkalarchi? Qizil hakkalar. Qizil hakkalar nechi? Qizil hakkalar 200 dollar. 100 dollar aka. Telefon nomer berasizlarmi? To'g'ri ketdingmi? Joylar sovuq bo'lsa aka, bozorlar bersin aka. Bular kimlar aka? Sizdanmi? Mazali semishkalar. O'rtaga boshini bor. Mazali semishka mana shu o'rtada semishkalar. Sho'raka zo'raka. Mazali semishka mana shu o'rtada semishkalar. Mana bular o'zimizdan mana shular mana. Sho'raka zo'raka. Qorani uchirib rahmat aytasizlar. Marjon Mallavoshda ham, buni ham o'zimga aloqaga chiqaverasiz. 90lik 545 37 87 ga. Uyda ham bormi? Uyda ham bor. Uchirib beraverasiz. Uchirib beraverasiz. Qora suvchilar bor, qarg'a suvchilar bor. Telefon nomeringiz? Telefon nomeringiz? 93 93 941 941 71 77. 71 77 akamiz aloqaga chiqaverasizlar. Qizil hakkalarimiz bor. Egasi yo'q aka, olib qo'yaveramiz. Olib Egasi yo'q. Egasi ko'rib qoladi. Olasiz, boshqa obzorga yo'q narsa. Joylar sovuq bo'lsa, musofirlar. Musofirlar Allohning panohida bo'linglar, topgan Alloh baraka bersin. Obzorda kamchilik bo'lsa, uzr olma. Kaptar osmon holdan bozorda obzor qilish qiyin bo'ladi. Joylar sog' bo'lsin, ishinglarga omad ham beradi.